Zo'r bedana oldilar Shuhrat boy. Shuhrat boyga nasib qilgan ekan mana shu bedana. Bol olsa bo'ladigan bedana. Чистый кровный bedana. Shuhrat akam endi Kredit. kimdan olgan makyonlarga qo'shilgan so'ragan. Kimdan olgan makonga qo'shasiz? Davron padarga qilgan. Davron padarga qilgan makonlarga qo'shasiz. Zo'r zo'r jo'jalar chiqadi. O'zimiz olamiz. Kimni bedanasi sotildi? Shuhrat, Qibrayli Shuhrat bedanasi. Ketdi mana. Voqvoro. Sadulla akam so'rovdilar, bularga nasib qilibdi mana. Ketdi aka. Oling bedana. Xaltingiz bor? To'rt qovog'ini Ketdi endi. Bedanani oldik, xudo xohlasa. Doktorlarga o'xshab qarashingizni qarang. Doktor emas. Bo'ldi, turaversin. Ko'rib oling, doktor. O'tini ko'r, bo'tini ko'r, bedanani ko'r. Tullov bor ekan, tullasa yaxshi bo'lib ketadi. Uyga olib borsangiz yaxshi bo'lib ketadi. Hop, baraka. Ko'rasizlar. 3 marta kelib, oxiri olib ketdi mana. Boy. Nasib qilgan ekan. Men keldimda, men kelmasam. Do'ronboy baraka qilib yubordilar. Bo'lmasa Barakasini yana bersin. bir oy kelardi. Barakasini.